Hazır TikTok degan yangi bir sahifa açılgan bo'lsa kanal. Shuni kuni kecha mana mutaxassislarimizdan birlari aytdilarki, 90% yovuzlikka xizmat qiladi. 10% ezgulikka xizmat qilishi mumkin deyaptilar. O'sha 10%dan biz musulmonlar foydalanyapmizmi yoki boshqalarmi? Bunga ishonch bilan ayta olmaymiz. Biz musulmonlar faqatgina manfaatli sahifalardagina ko'ryapmiz deb ayta olmaymiz. Chunki har kuni bir necha yosh yigitlar kelib murojaat qiladi qora aka. Nima qilib qutulsam bo'ladi internet balosidan? Yaxshi ma'ruzani eshitib turaman-da, tugagandan keyin bitta boshqa joyga olaman desam, bitta narsa ko'rinib qoladi, shu yerda bosib boraman bilmasdan. Ketdim shu bilan ichkari kirib ketib qolaman. Internet virtual olamga kirib ketgandan keyin inson o'zini o'zi unutadi. Ketma-ket ko'rsatuvlar, ma'lumotlar ketaveradi. Ming afsuski, yaxshigina ma'lumotni ko'rib turganingizda yomon bir yovuzlikni targ'ibotini nuqtasi chiqib turadi. Bir nuqtasi, bir surati yoki bir reklamasi chiqib turadi. O'zingiz bilgan, bilmagan holda barmog'ingiz o'sha joyni bosadi. Shu bilan fahsh olamiga sayr qilishni boshlaysiz. Endi fahsh olami sizni qo'yib yubormaydi. Chunki yoningizda shayton turdi quloqingizga shivirlab. Ichingizda nafs xuruj qilyapti. Shahvat qo'zg'algan. Endi fahsh olamidan chiqib ham ko'ringchi, chiqa olmaysiz endi. Bir payt mundoq qarasangiz, azon aytildi. Soatga qarasangiz, bomdod bo'libdi. Siz allaqachon g'usl qilishingiz kerak bo'lib qolgan endi. G'usl qilganingizgacha xudo biladi, sharoit agar yaxshiroq bo'lmasa, bomdod ham qazo bo'ladi.